Hurmatli obunachilar, bugun kurtka narxlab oladi. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Alaykum salom. Omad. Bedakli so'm necha? Bularni 300-350 sotilgan kurtkalarimiz hammasini 50% скидка da qo'ydik. 150 ming so'mdan xolanlar edi. Hammasi 150 ming bedaklar. Hammasi 150 ming so'm. Garantiyalar 100% bor. Xitoy 100% фабричный kurtkalar, ajoyib narsalar. Tamam. 150 ming so'mdan suratlar ko'rdingmi, 150 ming so'mdan qo'yib berdilar. 150 ming so'mdan. Voy, kelib olib beramiz hozir. Ko'rgaz. 150 ming so'm. Ne olgan? Qarasizlar. Sifati bitta. Bu mag'ira 350 sotilgan bu. 300 sotilgan, 50% скидка da 100 dan qo'yib berganlar. Bu ne dedi sen? Bu Hazorasp toza bozorda, xudo xolasa. 454 do'kon. 54-do'kon. 454 do'konda, xudo xolasa, Alisher g'am do'konida, xudo xolasa, yana sunnatlar kelib turibdi. Sunnatlarni kanaldan kelganlari, xudo xolasa, 150 ming so'mdan ketdi. Buni qaranglar. Qaranglar. Ishidagi lekin dishondek qatorimiz saylab olishingiz mumkin. Izini nechalar desangiz shunchalar bor. Bemalol kelaverasizlar. Like bosib qo'yasizlar. Telefon nomerlar aytib beradilar. 97 dan 724 45 55 telefon nomerlarimiz. Asa savdongiz borsa, sog' bo'lmasa? Sog' bo'linglar.